Assalomu alaykum aziz vatandosh aka-ukalar. Moskva, Toshkent, Moskva, Sankt-Peterburg, Moskva, Moskovskiy oblastdan ketayotgan aziz hamyurtlar, bemalol behijolat ishonchli avtobusimiz mana davlat tomonidan 01 regionda akalar mana avtostansiya Novoyasinskiydan inshaalloh bugun yo'lga chiqib ketyapmiz. Mana posadkamiz boshlandi. 50 kilo, 60 kilo bagajlarimiz bilan avtobusimiz sustainable mana idealniy darajada konditsioner, issiq suv, sovuq suv, televizor, zaryadka hamda ikkita kameramiz 24 soat davomida ishlab turadi. Aziz hamyurtlar, bemalol behijolat telefon qilishingiz mumkin. Mana inshaalloh bugun vatandoshlarimiz xursandchilik bilan Moskvadan yo'lga chiqib ketyapti. Akalar, ukalar, ogoh bo'linglar, har xil yolg'onchi pasportlarga ishonib qolmanglar. Bizlarda primoy ishonchli raqamlarimizni ekranlarimizga qo'yib qo'yamiz. Aziz hamyurtlar, telefon qilinglar, qo'ldan kelgan yordamni qilib olib ketamiz.